Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar. Mana biz Angren shahridan keldik. Angren rayonidan. Mana bu o'g'limiz Chuvrindi bog'ida mana Skena degan sorti. Ko'p odamlar gilas solmaydi deydi. Mana 3 yashar gilos. 3 yashar gilos. Mana hosili. Bu yil shuncha soldi, yana yil yana bundan ham kelgan yilda ko'p. 2 yashar bo'lsa kerak bu. 3 yashar. 3 yoshli. 3 yosh. Mana Турецкий Skena gilosimiz. Mana bu o'g'lim Husniddin atayin shularni ko'rgani keldik. Mana kimga ko'rsatishlar kerak bo'lsa, mana shu mana nomerga qo'ng'iroq qilsalar, kelishib oladi. To'g'rimi aka? Telefon qilaverasizlar, ishonchli ko'chatlarni ko'paytiryapmiz. Tog'alarimiz Angrendan Skena gilosini mana hosilini videosini qo'yib qo'ydik. Kelishibdi mana. Xudo xohlasa, chiroyli ko'chatlarni noyabr oyida qilib beramiz. Kimga ko'chatlardan kerak bo'lsa, 99 535 73 20 raqamiga bog'lansalaring.